Jurnalist Shuhrat Shokirjonov saylov arafasida a'zo bo'lgan Milliy tiklanish partiyasidan namoyishkorona chiqdi. Partiya rahbari Alisher Qodirovning so'nggi chiqishlariga e'tirozini bildirgan Kunuz muxbiri partiya a'zolik biletini yirtib tashlaganini videoga olib, Telegram kanaliga joyladi. Shokirjonov video ostiga shunday izoh qoldirdi. Milliy tiklanish demokratik partiyasi rahbari Alisher Qodirov keyingi kunlarda xalqning g'azabini qo'zg'aydigan bir necha bayonotlar bilan chiqish qildi. Nima ham derdim. So'zamol aka deputat bo'lib oldi, gapiraveradi endi. Keyingi saylovgacha 5 yil bor axir. Kuzda meni ham qo'yardi, qo'ymay shu partiyaga a'zo qilib qo'yishgan edi. Hattoki partiya a'zolik guvohnomasini ham berib yuborishgan edi. Xullas, ortiqcha gapirib o'tirmayman. Kechdim shu partiyasidan. Ikkinchi urinishda parlament deputati bo'lgan Milliy tiklanish partiyasi rahbari Alisher Qodirovning Oltinsoy tumanida militsiya va xalq o'rtasidagi to'qnashuvga bildirgan fikri ijtimoiy tarmoqlarda keskin munozaralarga sabab bo'ldi. Fikr bildiruvchilar Qodirov hodisani o'rganmasdan faqat ichki ishlar xodimlarining tarafini olganidan norozi bo'lgan. Alisher Qodirov sevimli kanalining Zamon dasturiga ushbu e'tirozlarga shunday munosabat bildirdi. O'zimizning huquqlarimizni himoya qilish uchun davlat xizmatchilariga qo'l ko'tarishni boshlasak, ichki ishlar xodimlariga qarshilik ko'tarishni boshlaydigan bo'lsak, bu muammoni keskinlashganligini ko'rsatadi. O'zbekistonda bugungi olib borilayotgan ijtimoiy iqtisodiy islohotlarni barchasiga zarar beradi. Men aynan shu nuqtai nazardan fuqarolarning xatti-harakatlariga keskin chora ko'rilishi tarafdori odam sifatida o'zimni munosabatimni bildirdim. Mutasaddilar qurilgunga qadar chora ko'rishi mumkin edi-yu. Albatta, biz bu yerda hech kimni oqlayotganimiz yo'q. Albatta, bu yerda voqeani shu darajaga yetib kelgungacha bo'lgan davrda mansabini suiiste'mol qilgan yoki vazifasiga sovuqqonlik bilan qaragan rahbarlar va o'z vazifasiga sovuqqonlik bilan qaragan xizmatchilar bor. Buni hech kim e'tiroz etayotgani yo'q. Alisher Qodirovning blogerlar bilan to'qnashuvi Telegram kanaliga ko'chdi. Davletov o'z kanalining Oltinsoy hodisalarida kim bilansiz degan so'rovnomasiga Alisher Qodirov keskin munosabat bildirdi. Ayrim shestyorkalar o'ziga o'xshaganlarni ko'proqligiga qalban qilgan umidi pushga chiqqan ko'rinadi. O'xshamay qolibdi, tezda to'g'rilab qo'ying deb yozdi u. O'zbekiston Liberal Demokratlar va Adolat partiyasi deputatlari va rahbariyati Oltinsoydagi hodisani atroflicha o'rganishga va oqibat bilan emas, balki sabab bilan kurashishga chaqirgan. Adolat partiyasi rahbari Narimon Umarov aholining fermer yerga uy qurishiga jim qarab turgan fermer va boshqa mutasaddilarni javobgarligi kun tartibiga chiqarilishi kerakligini ta'kidlagan.